assalomu alaykum qadrli muxlislar yaqin sharq va sharqiy yevropada urushlar shimoliy amerika ko'chalarida terroristik harakatlar isyonlar zo'ravonlik va qotillik darajasining o'sib borishi ba'zida dunyo aqldan ozgandek tuyuladi shu kabi muammolarga duch kelgan normal insonlar o'z oilasi bilan uylarini tark etib tinch va bexavotir o'lkalarga ketib qolishni xohlashadi lekin hozirgi kunda dunyoning qaysi chekkasida tinch va osuda hayot kechirish mumkin bu juda yaxshi savol har yili londonning legatum nodavlat instituti butun dunyoning hayot kechirish darajasi to'g'risida reyting chop etadi unda demokratik ozodlik va yalpi ichki mahsulot yevropa davlatlari uchun esa ekspertlar jinoyat sodir etilishi darajasini ham qayd etib borishadi natijalar orqali biz dunyoga bosh tomondan qaray olamiz va qayerda o'g'irlik zo'ravonlik yoki qotillik kam sodir bo'lishini bilib olishimiz mumkin yomon xabarlardan uzoqroqda bo'lishni xohlaysizmi unda siz to'g'ri manzildasiz hammasi aniq va haqqoniy bo'lishi uchun o'ntalik ichiga siyosiy ahvoli tortishuvli bo'lgan davlatlar bundan tashqari mitti davlatlar ham kiritilmadi shunday bo'lganida vatikan hamma punktlar bo'yicha birinchilikni olgan bo'lar edi o'ninchi shvetsiya skandivaniyaning shavqatsiz filmlarida qorong'u va yomg'irli sahnalarni unuting shvetsiya shimoliy yevropaning liberal huquq va ozodlik hududi hamda dunyodagi eng xavfsiz mamlakatlardan biri hisoblanadi ikki ming o'n beshinchi yilda bu davlatda o'n million aholisi orasida to'qsonta qotillik qayd etildi ehtimol bu son sizga ko'pdek tuyular agar shunday bo'lsa siz hali nisbat va masshtablarni hisoblay olmaysiz masalan amerikaning detroit shahrida yetti yuz ming aholi orasida ham xuddi shuncha qotilliklar qaydlari mavjud to'g'risini aytganda shvetsiya jinoyatlardan xoli emas turistlar tashrifining gullagan paytida bu yerda cho'ntakfurushlar o'g'rilar ko'payadi bundan tashqari zo'rlash bo'yicha ham muammolar bor bu davlat yevropada zo'rlash bo'yicha o'tkazilgan jinoyat va sudlar bo'yicha yetakchi o'rinlarda turadi lekin bu davlat boshqa davlatlar bilan solishtirmaguncha shunday ko'rinadi masalan aqshda boshliq o'zining ishchisiga hafta davomida har kuni shilqimlik qilaversa ishchi boshlig'ini jinsiy tajovuzi uchun sudga berishi mumkin lekin shvetsiyada shunday holat kuzatilsa u 52 nafar turli xildagi jinoiy jazolarni olgan bo'lar edi chunki ikki ming beshinchi yildan boshlab shvetsiya qonunlari jinsiy zo'rlash jinoyatini eng feministik harakat deb baholadi statistik ma'lumotlarga ko'ra hozirgi kunda shvetsiyaning o'n besh foizi kechqurun ko'chalarda yolg'iz sayr qila oladi to'qqizinchi avstriya yevropadagi katta bo'lmasa ham piva va sosiskalarni sevuvchi bu davlat qachonlardir dunyoning buyuk imperiyalaridan biri bo'lgan gabsburglar sulolasi yer yuzining katta qismini boshqargan ularning qo'l ostida turli xil davlatlardagi germaniya ispaniya meksika peru va bosniya hududlari bo'lgan suloloh hukmronligi birinchi jahon urushi paytida qulagan lekin uning poytaxti vena hali hamon dunyoning eng buyuk shaharlaridan biri bo'lib qolmoqda bundan tashqari bu mamlakat juda ham xavfsizdir bu yerda shvetsiyaga qaraganda 1 million kam odam yashaydi yiliga esa 40 nafar qotillik qayd etiladi albatta bu yerni ham 100% xavfsiz deb ayta olmaymiz ikki ming o'n beshinchi yilda boshlangan migratsion inqiroz tufayli avstriya odam savdosi uchun tranzit davlatga aylandi yo'l bo'yidagi yuk mashinalariga tashlab ketilgan yetmishta migrantning jasadi bunga yorqin misol bo'la oladi bu barcha sanab o'tilganlarga qaramasdan avstriya chiroyli va mehmondo'st mamlakatdir bu yerda sizning biror muammoga duch kelishingiz dargumondir sakkizinchi shvetsariya shvetsariyaning benihoya go'zal tabiatidan <imitimus> so'ng ko'zga tashlanadigan birinchi narsa bu qurollar bilan to'lib yotganligidir shvetsariyaliklar texasliklar kabi qurollarni yaxshi ko'rishadi shvetsariya aholi jon boshiga eng ko'p ro'yxatga olingan qurollari bilan aqshdan keyingi o'rinda turadi biroq aqshda har kuni o'q otishmalari katta muammo bo'lib qolyapti shvetsariyada esa bu jinoyatlarning darajasi pastroq 2014 yilda 8 million aholi orasida 41 ta qotillik jinoyati qayd etilgan buni shvetsariya juda boy mamlakat bo'lgani bois izohlash mumkin bu davlat aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulot bo'yicha o'n ikkinchi o'rinda turadi shu bilan birga shvetsariya dunyoning eng boy o'n to'rtta davlati de orasida aholisi besh milliondan ko'p ikki davlatning biri sanaladi uning shaharlari kun sayin gullab yashnamoqda yettinchi o'rinda germaniya germaniya yevropaning eng ko'p aholiga ega davlatlaridan hisoblanadi o'z raqiblari bo'lgan fransiya va buyuk britaniyani o'n besh million odamga ortga qoldiradi buning ustiga bu yerga siriyadan va boshqa urush bo'layotgan davlatlardan millionlab qochoqlar kelib joylashdi buning barchasiga qaramasdan berlin devori qulagan payti 1990 yildan beri jinoyatning turli sohalarida ko'rsatkichlar pasaymoqda germaniyaning sakson million aholisi orasida ikki ming bir yuz nafar qotillik qaydlari mavjud bu juda kam ayniqsa aqshda uch yuz o'n sakkiz million aholi uchun yiliga o'n besh ming qotillik sodir bo'lishini hisobga olsak oltinchi o'rinda norvegiya bu yerda atigi besh million aholi yashaydi ikki ming o'n beshinchi yilda qancha zamonaviy vikinglar o'ldirilganini bilasizmi 21 nafar agar norvegiya aqsh shtatlaridan biri bo'lganida butun mamlakat bo'yicha qotillik sodir etish darajasi eng past va jinoyatlar sodir etiluvchi reytingda 3 o'rinni egallagan bo'lar edi lekin norvegiyada ham hammasi silliq kechmaydi bundan 6 yil muqaddam butun dunyo uchun ayanchli holat yuz berdi o'ng qanot terroristlardan anders Breivik oslo markazida mashinani portlatib yubordi va qo'shni oroldagi yosh kongress ishtirokchilaridan 77 nafar odamni otib yubordi sizning yana xuddi shunday brevik bilan to'qnashib qolishingiz dargumon lekin norvegiyaliklar ayniqsa oslo aholisi bu voqeadan hali hamon aziyat chekmoqda beshinchi o'rinda daniya daniya shunchalik xavfsizki hatto norvegiyaliklar ham bu yerda o'zlarini bexavotir his qilishadi ko'cha jinoyatlarini eshitishning deyarli iloji yo'q shu bilan birga daniya alqaida terror guruhlari va ijil radikal guruhlari tomonidan tanqid ostiga olinadi ular o'z öz i'zdoshlarini aynan shu davlatga hujum qilishga chaqirishadi biroq bu yerda hali keng ko'lamli terror hujumlari sodir bo'lmadi bu esa daniya razvedka xizmatlarining kasbiy mahorati va ekstremizmga qarshi kurashuvchi bo'limlarning professionalligini dunyoga tanitadi 4 o'rinda islandiya 2017 yilning yanvar oyida rekavikda dam olishdan so'ng uyiga qaytayotgan qiz o'g'irlab ketilgan va o'ldirilgan bu kabi ayanchli holat boshqa davlatlarda yana yuzlab fojialarni keltirib chiqarishi mumkin edi lekin bu islandiyada butun mamlakat miqyosida motam tutilishiga olib keldi vahshiylarcha o'ldirilgan qizning sharafiga shag'amlar yoqildi o'n minglab odamlar mamlakat ko'chalarida yurishdi butun millat birlashdi bundan ko'rinib turibdiki bu yerda odamlar bir birlari uchun haqiqatdan ham g'amxo'r ekan islandiyada atigi uch yuz yigirma uch ming kishi yashaydi va bu yevropaning eng kam aholili shimoliy qismi hisoblanadi agar yiliga bir yoki undan ko'p qotillik sodir bo'lsa bu juda yomon yil hisoblanadi islandiyada odamlar juda rahmdil hamma bir birini taniydi boshqalarning hayotiga befarq bo'lib tura olmaydi balki shuning uchun ham yaqinda sodir bo'lgan qizning o'limi butun xalqni lahzaga solgan uchinchi o'rinda yaponiya va nihoyat yevropa davlati emas orol aholisi bir yuz yigirma yetti million kishi yaponiya o'zining mehnatsevar madaniyati va xavfsizlik darajasi bilan mashhurdir ikki ming o'n beshinchi yilda bu yerda mingga yaqin qotillik sodir etilgan aqsh bilan solishtirganda u yerda yaponiyaga qaraganda uch marta ko'p aholi yashasa ham qotillik o'n besh marta ko'p sodir etilgan tokio dunyodagi eng xavfsiz shahar hisoblanadi shu davlatdagi osaka shahri esa bu reytingda uchinchi o'rinda turadi lekin chemadonlarni joylab bu yerga otlanishdan oldin tokioning eng xavfli shahar ekanligini ham hisobga oling bu qarama qarshi va mantiqsiz tuyuladi lekin buning javobi shunday boshqa odamlardan xavfsiz yerda bo'lish bu bir gap lekin tabiat kuchlaridan xavfsiz bo'lish bu umumy umuman boshqa narsa yaponiya bu borada juda aziyat chekdi bu yerda tez tez zilzilalar sodir bo'lib turadi keyin shaharga minglab odamlarni o'ldiruvchi sunami bostirib keladi afsuski ona tabiat bu orolga juda qattiq qo'l ikkinchi o'rinda lyuksemburg fransiya germaniya va belgiya orasida qolib ketgan luksemburg yevropaning eng kichik va boy davlatlaridan hisoblanadi lekin bu mitti davlatda gollandiya va rodosda yo'q narsa bor vaxshiy jinoyatlar bu yerda sodir etilmaydi ikki ming o'n beshinchi yilda lyuksemburgda qurolli o'g'irlik holati ro'y berdi shundan beri bu kabi jinoyatlar qayd etilmadi aholisi besh yuz qirq uch ming ikki yuz ikki kishidan iborat bo'lsa ham jinoyatlarning bunday past ko'rsatkichi hayratga soladi masalan amerikaning uch million aholisi bo'lgan kanzas shahrida ikki ming o'n oltinchi yil mobaynida bir yuz yigirma beshta qotillik qayd etilgan lyuksemburgda esa qotillik sodir etilmaydi buning sababi mamlakatda yuqori standartli hayot tarzi va qashshoqlik darajasining pastligi bo'lishi mumkin lyuksemburg aholisi jon boshiga yalpi ichki mahsuloti bo'yicha oltinchi o'rinda turadi va har doim hayot sifati yuqori bo'lgan reytinglardan joy oladi va nihoyat top o'n reytingimizning g'olibi singapur bu yer yuzining eng bexavotir joyidir uning maydoni unchalik ham katta emas bu yerda besh butun uch million odam yashaydi rudus oroli va uning bir million aholisiga qaraganda to'rt marta kam joy egallaydi aholining bunday zich joylashishi sizni jinoyatlarning ko'p sodir bo'lishi tez tajovuz qilishga olib boradigan agressiv holatlar haqidagi fikrga olib kelishi mumkin lekin bu noto'g'ri ikki ming o'n birinchi yilda bu yerda o'n oltita qotillik qayd etilgan ikki ming o'n besh va ikki ming o'n oltinchi yillarda zo'ravonliklardan tortib o'g'irlikkacha bo'lgan jinoyatlarning barcha turlari eng past ko'rsatkichlarni egalladi bu yerda o'sib borayotgan yagona jinoyat turi kiber jinoyatdir bu yoqimsiz lekin singapurda hech kimni o'z qonida belanib yotishi xavfi yo'q bundan tashqari singapurda yaponiyadagi kabi tabiat hodisalari yuz bermaydi bu yer toza va yashash uchun qulay hattoki saqich chaynab ko'chani iflos qilish uchun ham katta miqdorda jarima belgilanadi shunday bo'lsada bu hamma xavfsizlik choralari o'zining foydasini bermoqda